xullas yakka yagona qizim bor. Onasi tug'ishdan oldin aytgandi, shuni tug'sam o'laman ov degandi. O'lib ketdi bechora. Shu qizimni sizlarga bersam baxtli qila olasizlarmi? Albatta baxtli qilamiz. Mana qaynokam ham juda ham yaxshi insonlar. Baxtli qilamiz. Baxtli qilamiz. Qani kuyov bolani ham eshitaylikchi? Gapiring kuyov bola. Yo'q, yo'q, balki shart emas turib. Sen uyalchilladi. Nimaga shart emas? Nimaga shart emas? Men gapiraman. Mana bu idishlar qayerdan olgansiz? Uncha chiroyli bular. Bu idishlar Toshkentdagi Kibeli xon do'kondan olingan. Endi gapni qisqasi, men qizingizga uylansam shu idishlardan mana ham uyimga boradimi? Boradi, boradi. Yanga, qo'ying, qo'ying. Siz kelmang deyman-da shu sovchilikka. Konkret gaplashish kerak. Dada, men konkretmanman. O'zi kuyov bola qizimni ko'rganmisiz? Shart emas menga ko'rish. Siz tasavvur qilib bo'ldim. Idishchalarni qarang, chiroyligini. Qizingiz ham shunday chiroyli bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Shukr sizlar. Assalomu alaykum. Bola qizni chaqirib oling. Tushunmadim. Nimani tushunmaysiz? Qizni chaqirib oling deyapman. A, bu meni qizim? Voy jon. Jamolini qarang bir jamolini. Namuncha qomatlari kelishgan bu. Baxtliman, baxtliman. Fotka bering, dada. Aylohomi, qizim, qo'shkaring bilan qo'sha qaragin. Baxtli bo'linglar. E, to'xtang. Kuyov bolaning ismi nima o'zi? Aytmay qo'ya qoling. Nimaga aytmayman, yanga? Paskuda. Nima? Pasuda dedilar, pasuda. Dadajon. Mebelni baquvvatidan qiling. Nimaga? A, buni qarang, Sandr devga o'xshaydi. Xo'p. Ey, qarang, siz mashincha haydaysizmi? Mashiningiz bormi? Geligim bor. Xudo jonam uncha boy bular. Yangi. Bax, bax.